Assalomu alaykum, turfa olamning qadrdon va qadrli g'oyibona muxlislari. Internet orqali pul ishlash va o'z pullaringizni zamonaviy uslubda saqlashni istasangiz, YouTube'dagi UzMoney TV kanaliga obuna bo'ling. Ishonamizki, bundan sira ham achinmaysiz. Kanal manzili har doimgiday video ostida bo'ladi. Muhtaram muxlis, turfa olam bugungi videorolikida inson zotining eng vahshiyona va chidab bo'lmas, kurakda turmaydigan ishlarini sizga namoyish etishga harakat qiladi. Avstraliyalik Yozef Fritzel 18 yoshga endi qadam qo'ygan o'z qizini, ha, o'z qizini 24 yil davomida asirlikda saqlagan. Ustiga ustak, bu inson ko'rinishidagi maxluq o'z qizini zo'rlab, uyning yerto'lasida ovoz qaytargichli moslamalar bilan jihozlangan xonada qamab qo'yadi. Shu 24 yil ichida o'z qizini bu maxluq sifat iblis qilmishlarini yashirish maqsadida ikki marotaba qidiruvga ham beradi va o'z qizidan 7 ta farzand ko'radi. Qidiruv natijasi yakunlangach esa qizini unga otasidan alohida yashash to'g'risida xat qoldirganini aytib, politsiyani ham xotirjam qiladi. O'zicha jabrdiyda otaning soxta ko'z yoshlari bilan yo'g'rilgan beozor tashqi ko'rinish politsiyani ko'nglini joyiga tushiradi. Bu esa ularni Elizabetni qidirishdan to'xtatib qo'yadi. Biroq Yaratganning marhamati keng. Xalqimizda shunday gap bor: kasalni yashirsang, isitmasi oshkor qiladi. Bu g'oyat to'g'ri va aniq gapdir. Mana isbot. 2008-yilda Elizabet Fritzelni asirlikda saqlanayotganiga 24 yil to'ladi. O'sha yili uning qizi Kerstin juda qattiq betob bo'lib qoladi. Bu esa o'z navbatida uni shifoxonaga olib borishni talab qilardi. Elizabet otasi va ayni damdagi eri Yozefni qizini shifoxonaga olib borishga ko'ndiradi. Voqeaning so'ngi esa Kerstinni shifokorlar ko'rikdan o'tayotganida uning kiyimlari orasida g'alati bir xat topib olishlari-yu Elizabetni kasalxonaga kelishi bilan yakunlanadi. Elizabet kasalxonaga qadam qo'yarkan, shu 24 yil ichida o'z otasining qilgan barcha iflos qilmishlarini gapirib beradi. Eshak sifat Yozef esa to'g'ri shu yerning o'zidan qamoqqa olinadi. Avstraliya Oliy sudi bu maxluqni umrbod qamoq jazosiga hukm etadi. Biroq Yozef endi hech qachon hamma jinoyatchilar saqlanadigan hibsxonada emas, balki ruhiy kasallar qo'llari bog'liq holda saqlanadigan qamoqxonada saqlanadi. Bu voqea oldingisidan ham g'alati va dahshatli ko'rinishga ega. 1991-yilning 10-iyun kuni Amerikaning Kaliforniya shtatiga qarashli South Lake Tahoe shaharchasida 4-sinfda o'qiydigan Jaysi Dugard yo'qolib qoldi degan gap tarqaladi. Bu qizaloqni o'sha paytda avtobus bekatidan shu shtatda istiqomat qiladigan Filip Garrido va uning umr yo'ldoshi Nansi Garridolar o'g'irlab ketishadi va uni qariyb 18 yil davomida tutqunlikda saqlashadi. Jaysi shu 18 yil davomida Filip Garridodan ikki nafar farzand ko'radi. Bunda esa o'sha Filipning xotini Nansi bosh-qosh bo'ladi. Bu ikki ajal farishtasi sanalgan er-xotinlar o'z uyining orqa tomonida kichik hujra qurib, uni ovoz qaytaradigan moslamalar bilan ta'minlashadi va o'zlarining iflos rejalarini tuza boshlashadi. Qarabsizki, bu itlarcha harakat samara berib, ularning to'rlariga 11 yoshli Jaysi Dugard ilinadi. Qizchani 18 yil o'tgandan keyin ko'rganlar darrov tanib, uni mahalliy politsiyaga olib borishadi. Jaysining qo'shtirnoq ichidagi mehribon homiylari esa shu kunning o'zida qo'lga olinadi. Kaliforniya shtatining sudi voqeaning bosh qahramoni Filip Garridoni 431 yil, uning xotini vahshiy Nensini esa 34 yil qamoq jazosi bilan jazoladi. Yer sayyorasida shunday kishilarni keskin kamayib ketishini emas, balki umuman yo'qolib ketishlarini tilagan holda mavzuga yakun yasangiz. Turfa olam bilan birga qoling, siz yoqtirgan ma'lumotlar hali oldinda.